Думинкаянга дар кор худатон дилпури одам нестед. Домағон инҷа биед. Қабати ман доира خواهد شده. Mana yo'l yaxshi bo'ldi. Hokimimizga rahmat, otamiz, hokimimiz mana sharofati bilan mana yo'l soz bo'lyapti. Qarang mana yo'lni, mana yomon joylarda olyapti. Rahmat hokimimizga, prezidentimizga rahmat. Mana yo'l yaxshi bo'lyapti. Hammalariga rahmat. Sizlarga yoshlar rahmat, mana yordam berib, mana tosh, katta toshlarni olyapsizlar. Yashangizlar akalar. Allohim sizlarga ham, mamlakatimizga ham, hokim buvamizga ham, prezidentimizga ham, umrjonlariga, kasb korlariga Allohim baraka bersin, Parvardigor. Allohu akbar. Rahmat sizlarga. Ey yashangizlar akalar. Тағо гап занед.